Sanjar Ravshanov, shu birodarimizni suhbat savollari manfaatliroq deb bilyapman, shuning uchun o'qiyapman va madaniy suratda savol beryaptilar albatta. Lekin mavjud voqelikka zarur bo'lganligi uchun shuni o'qiylik. Savol: ustoz, tuzumlarning qaysi biri halol va islom shariatiga to'g'ri keladi? Demokratiyami, sotsializmmi yoki kapitalizm yaxshimi? Javob uchun oldindan rahmat, Alloh rozi bo'lsin debdilar. Shu joyda sotsializm, demokratiya va kapitalizm bu sistema, tuzum bular, din emas. Boshqaruv strukturalari. Islomda sotsializm maqtaydigan, odamlarni jalb qiladigan, odamlarga yoqadigan ko'rinishdagi sotsializm tuzumidagi boshqaruv sistemasi islomda ham bor. Ya'ni islom uni o'rtaga qo'ygan. Kapitalizmning ma'qul taraflari, ya'ni boshqaruvda kapitalizmga aloqador jihatlar islomda bor. Demokratiya deb aytilayotgan va unda odamlarga jozibali qilib ko'rsatilayotgan sistema islomda bor. Hammasining majmuasi, ilohiy ko'rsatmasi islomda bor. Islom qanday sistema desa, voqealik dini. Islom voqealikda musulmonlarning asl maqsadlariga shar'iy nuqtai nazardan nima manfaat beradi? Nima zarar? Buni voqealikka ko'ra hal qilib beradigan din. Islomning maqsadlari 5 ta narsaning muhofazasi ustiga qurilgan. Muhofazatul xomsa deyiladi buni. Inson ustida ishlab chiqaradigan qonunlarning barchasiga e'tibor qarasangiz, bular shu 5 ta narsaning atrofiga jamlangan. Dini, moli, joni, aqli. Xo'p. 5-inchisi nima? Din, mol, aql, jon, nasl, avlodi. Mana shu 5 ta narsaning muhofazasi uchun shar'iy hukmlar joriy bo'lgan. Maqsad shu. Shariatda amal qilishimiz kerak bo'lgan matnning o'zi quruq matn emas. Masalan, quruq matnni o'zini o'qib olib, mana oyatda shunday degan ekan, buni biz tatbiq qilishimiz kerak desangiz u tatbiq qilish oqibatida mana bu 5 ta narsaga zarar yetadigan bo'lsa, uni tatbiq qilishga haqqimiz yo'q. Shariatning hukmi-ku desa, ha, shariatning hukmi, lekin shariatning maqsadlari 5 ta narsani muhofazasiga xizmat qilish kerak. Bu 5 narsaning muhofazasiga xizmat qilmasa, oyat bo'lsa ham unga amal qilmaslik tarixda bo'lgan. Voqealik dini ya'ni. Shariat va man lam yahkum bima anzalallohdan ko'zlangan maqsadam shu. Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilish, Alloh nozil qilgan oyatlar, hadislar bilan hayot kechirish voqealikka ko'ra bo'ladi. Voqealikda bizda nima muammo chiqyapti? Ahli ilmdan so'raysiz, qaysi biri foyda amal qilasiz, qaysi biri zarar to'xtaysiz, ikkita zarar kelib qolsa yengilrog'ini olasiz, zararlarni yo'qotishga harakat qilasiz, foydaga kirishga harakat qilasiz. Ilm asosida. Matn o'zini o'qib, matnga amal qilishlik borasida quruq matn bo'lsa bo'ldi bizga. Biz bu 5 ta muhofazatul xomsani tan olmaymiz biz. Bizning maqsadimiz faqat matnga amal qilish deyishlik to'g'ri emas. Shariatda bunday amalni oldinga surgan odamlar to'g'ri masalani oldinga surishmagan tarixda ham. Havorijlar nima degan? Hazrati Aliga inil hukmi illa lillah deyishgan. Oyat aytishgan. Oyat Qur'oni Karimda turibdi. Hukm faqat Alloh aytgan hukm bo'ladi. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Hazrati Ali nima deganlar? Muoviya bilan o'rtalarida bo'lgan mujodalaga hakam tayinlaylik. Hazrati Ali aytmaganlar, Muoviya tomonidan kelib aytishgan. Amr ibn As bu taklifni qilganlar. Bizdan Abu Musa Ash'ari bo'lsin deganlar, ulardan Amr ibn As o'rtada bu tahkimdan keyin ahli sunna ya'ni Hazrati Ali tarafdorlari yutqizib qo'yishgan. Mana shu yutqizgan paytlarida Hazrati Ali rozi bo'lganlar, bu masala o'rtada ikkiga bo'linib qolgan, xavorijlar endi to'g'ridan to'g'ri kelib oyatni matni bilan Hazrati Aliga hujum qilishgan. Oxir oqibatda shahid qilishgan. Quruq matn bilan oyat dalil qilib qatl qilishgan. Shuning uchun bu oyat dalil qilib seni o'ldiraman, murtadsan, sanga 44-oyat dalil deyotganlardan xafa bo'lmang.
Bular biz kimmiz biz? Alidek zotni qatl qilgan shu oyatlar bilan bular. Ya'ni shariatda oyatni o'zini o'qib olib, Baran ibn ochib lug'atdan tekshirib olib, shunaqa ekan deb amal qilib ketishlikka hech kimning haqqi yo'q. Shariat muhofazatul xomsaga qaratilgan, 5 ta jihatimizni muhofazasiga qaratilgan. Hamma jazolar shu 5 ta narsani muhofazasiga. Nimaga zinokorni toshbo'ron qilinadi desa, nasl himoya qilinadi. Nima uchun nikohni halol qilingan, nasl halol bo'lsinlik uchun? Nasl himoyasi. Nima uchun e'tiqod erkinligi bor islomda? Xohlagan musulmon bo'lsin, xohlagan kofir bo'lsin deydi. Chunki din muhofazasi bor, e'tiqod erkinligi bor. Nima uchun inson o'zini o'zi o'ldirishlik, birovni o'ldirishlik harom qilingan? Chunki jon muhofazasi bor. Nima uchun o'g'rining qo'lini kesiladi? Chunki mol muhofazasi bor. Ko'ryapsizmi? Hammasida shunga o'xshagan narsalar. Lekin Hazrati Umar davrlarida, hatto Hazrati Usmon haqlarida ham yaqinda bir joyda o'qib qoldim. Ibn Abi Shaybaning Musannaf degan kitoblari bor. Shu Musannafda keltirgan ekanlar. O'g'rining qo'lini kesish masalasi ko'tarilganda xalqni qornini to'ydirish uchun davlat mas'ul edi. Ocharchilik bo'lib turgan paytida o'g'rining qo'lini kesmayman deganlar ekan. Nima uchun desalar, chunki shariatning maqsadlariga zid. Qur'onda oyat turibdi-ku. Hazrati Umarni hech kim o'sha paytda tog'ut demagan sahobalar bor edi. Katta-katta olimlar, Ibn Abboslar bor edi. Abdulloh ibn Umarlar bor edi, Usmon bor edi, Hazrati Ali bor edi. Nimaga o'g'rining qo'lini kesmading? Senga 44-chi oyat dalil demadi. Hazrati Umar bu oyatga nima uchun u paytda amal qilmaymiz dedi. Chunki shariatning asl maqsadlari ro'yobga chiqmayotganligi uchun. Hazrati Muhammad sallallohu alayhi va sallamning oldilariga zino qilib kelgan odamni Nabiy sallallohu alayhi va sallam jazolashlari kerak edi. Lekin bahona qilib, harakat qilib shuni jazolamaslik uchun qorningdagi bolangni tuqsan kelasan ket dedilar. Ketdi haligi odam, orqasidan odam qo'yib, ta'qib qilinglar, ro'yxatga olib qo'yinglar, tuqqandan keyin menga xabar berasizlar, toshboron qilaman demadilar. Tavba qilganda ketdi edi shu odam. Shariatning maqsadlari matnni o'qib olib, zohiriga shunga amal qilaman deyish bilan bo'lmaydi. Shariatning maqsadlarida musulmon uchun, inson uchun manfaatli natijaga ko'ra bo'ladi. Shuning uchun demokratiya deysizmi, kapitalizm deysizmi, sotsializm bundan keyin nima nom bilan chiqadi? Shariatning maqsadlariga, yuqorida sanalgan muhofazatul xomsaga xizmat qiladigan har qanday jamiyat islomning matnlari orqali tasdiqlanadi. Islom unga amal qilishlikka ijozat beradi. Misol uchun yo'l harakati qoidalari bormi? Shariatning matnlarida birorta joyda menga svetofor haqida dalil keltirib berasizmi? Yo'q, svetofor bo'lmagan paytda. Xo'p, yo'l harakati o'ng tomondan yur degan shariat bo'lganmi? Matn bormi? Hadis bormi? Hamma o'ng tomondan yursin degan. Yo'q. Lekin bugungi kunga kelib shu ehtiyoj, voqealik shuni taqozo qilyaptiki, biz yo'l harakati qoidalarini tuzishimiz kerak ekan. Nimaga? Chunki yo'l harakati qoidalarida jonga talofat bor. Birovning haqqiga tajovuz bor. Qizilda o'tib ketsangiz, nariga yashilda kelayotgan odamning haqqini yegan bo'lasiz. Harom bu. Shariat harom deyapti, hukm aytayapti bunga. Nimaga? Muhofazatul xomsaga, shariatning maqsadlariga xizmat qilganligi uchun. Shuning uchun din haqida gapirishdan oldin quruq matnni ushlab olib, xavorij aytgan 44 moyida 44 deb yoki bu Hizbut Tahrir aytgan istixlof oyatlarini dalil deb ularning nayrangiga aldanib qolmaslik kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini dinini sof o'rganib borishimizda o'zi bizlarga ko'makchi bo'lsin.